Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikadan mobil salom dunyoning bu qismida tong yotmoqda soat 3 ga yaqinlashgan 9-noyabr kechi 8-noyabrda bilasiz Amerikada saylovchilar yangi prezident uchun ovoz berdi natijani mana uzoq kutdik ko'pchilik amerikaliklar bizga o'xshab uxlamay ovozlar sanalishini intiqib kutib o'tirdi va mana saylov natijasi ham e'lon qilindi desak bo'ladi g'olib 70 yoshli nyu-yorklik milliarder Donald Trump 69 yoshli demokrat raqibi Hillary Clintonni ortda qoldirib, ayni damlarda saylovchilar oldiga chiqib o'z g'alabasini tantana qilmoqda. Hillary Clintonning saylov kampaniyasining bildirishicha, da'vogar ertagacha xalqqa murojaat qilmaydi va bu kampaniya, ya'ni Hillary Clintonning idorasi nazarida ovozlar hali ham sanalmoqda va xulosa qilishga shoshmaslik kerak. Donald Trampning Amerikaning 45-chi prezidenti sifatida saylanishi albatta tarixiy o'ziga xos bir inqilobiy voqea. Donald Trampning prezident bo'lishi u yoqda tursin, hatto nomzodga aylanishi ham kutilmagan edi. Bilasiz, Amerikada saylov kampaniyasi 2 yil oldin boshlangan. Donald Tramp Hillary Clinton bilan yuzlashishi shu bilan Oq uy uchun kurashish oldidan o'z partiyasidan kamida 15 kishini yengishi kerak bo'ldi. Va aytish kerak, o'tgan bir necha oy ichida Clinton bilan keskin bir poygada qatnashdi. Va reytinglarda ham Hillary Clintondan orqada edi. Hatto saylov kampaniyasining oxirgi daqiqalarida ham Clintonning tajribali siyosatchining Oq uyga saylanish imkoniyatlari baland deya taxmin qilinayotgan edi. Lekin mana saylov natijasi buning aksini ko'rsatdi va ko'pchilik amerikaliklar Oq uyga prezidentlikka Donald Trampni ma'qul ko'rgan ko'rinadi. Biz bu jarayonlarni saylovdan keyingi jarayonlarni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoritib boramiz. Savollar bo'lsa murojaat qiling, o'z fikr va mulohazalaringizni boshqalar bilan baham ko'ring. Agar Amerikada ovoz bergan vatandoshlardan biri bo'lsangiz, o'z tajribangiz haqida boshqalarga hikoya qilib berasiz degan umiddamiz. Biz siz bilan aloqa Hozircha shu. Omon bo'ling.